Assalomu alaykum, sizlar bilan UZBEK AYOLI kanali, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga tez va oson tayyor bo'ladigan, uydagi bor masalliqlardan juda ham mazali bo'ladigan pishiriqlardan biri, yong'oqli yong'oqchalar tayyorlashini ko'rsatib bermoqchiman. Bismillahir rahmanir rahim deb ishimizni boshlaymiz. Birinchi qiladigan ishimiz xamir tayyorlab olish. Idishimizga unni elab olamiz. Unni men 460 gram ishlatdim. 250 ml stakanda o'lchaganimda 3 stakan chiqdi. 200 gram sariyog' yoki margarinni qirg'ichdan o'tkazib, un bilan uqalab olamiz. Manda sariyog' xohlasangiz margarindan foydalansangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz qirg'ichdan chiqarib olishingiz mumkin, xohlasangiz shundoqqina qo'lda maydalab uqalab olishingiz mumkin. Sizga qanday qulay bo'lsa, shundoq qilib tayyorlab olishingiz mumkin. Mana sariyog'imizni ham chiqarib oldik, yaxshilab uqalab olamiz. Mana endi ikkita tuxumni oqsarig'idan ajratib olamiz. Tuxum oqini xamirimizga qo'shamiz, sarig'ini olib qo'yamiz, keyin ishlatgani. Mana ikkita tuxumni oqsarig'idan ajratib oldik. Avval aytib o'tganimdek, tuxum sarig'larini olib qo'yamiz. Tuxum bilan endi unli aralashmamizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana shundoq qilib yaxshilab uqalab olsak, anchagina xamir holatiga kelib qoladi. Mana tayyorlab oldik. Endi 10 gramda razrıhlitel bir pachka 1 gram vanilin, 3 to'ldirib 3 osh qoshiqda smetana qo'shamiz. Xamirimizni tayyorlab olamiz. Xamirni tayyorlaganimizda mana shunday qilib qo'limiz bilan aralashtirib xamir holatiga keltiramiz. Bu xamir mushtlanmaydi, mushtlansa unaqangi pisochni bo'lib chiqmaydi xamirimiz. Mana xamirimiz tayyor. Endi bu xamirni paketga o'rab, начинкамизни tayyorlab olguncha xalatinikka olib qo'yamiz. Начинкамиз uchun bizga yong'oq kerak bo'ladi. Menda 200 gram yong'oq. Xohlasangiz mayiz ham qo'shishingiz mumkin, lekin men yong'oqdan foydalandim. Yong'oqni mana shunday qilib pichoq yordamida mayda bo'laklarga bo'lib tayyorlab oldim. Xohlasangiz blenderdan o'tkazib olishingiz mumkin yoki juva yordamida maydalab olishingiz ham mumkin. Mana yong'oqimiz tayyor. Endi bir idishga solib olamiz. Shakar 110 gram shakar ishlatdim. Osh qoshiqda o'lchaganimda 5 osh qoshiq chiqdi. Vanilin 1 pachka 1 gram. Olib qolgan tuxum sarig'imizni bittasini qo'shamiz. Ikkinchisini olib qo'yamiz. Endi barchasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana начинкамиз ham tayyor. Endi buni bir chetga olib turamiz. Bu arada xamirimiz ham ancha dam oladi. Xamirni olib bo'laklarga bo'lib olamiz. Xohlagan kattaligida bo'lakka bo'lishingiz mumkin. Men 3ta bo'lakka bo'lib oldim. Bo'lib olgan xamir bo'laklarimizdan zuvalachalar tayyorlab olamiz.
Mana endi bitta bo'lagini olib qolamiz, ikkita bo'lagini usti qotib qolmasligi uchun paketga o'rab olib qo'yamiz. Xalatni olib qo'yamiz. Stolimizni, xamirimizni unlab, xamirni yoyishni boshlaymiz. Xamirni kattaligiga qanday yoyilishi sizga bog'liq. Mana shunga qarab zo'rlarga ajratib olib tayyorlab olamiz. Imkon qadar xamirimizni yupqa qilib yoyib olamiz. Mana xamirim ko'rib turganingizdek qanchalik yupqaligi 1 mm qalinlikda yoyib oldim. Endi Belvoqchalar kesib chiqamiz. Belvoqchalarni men o'rtacha 6-7 sm qalinlikda kesib oldim. Kesib olgan xamirli lentalarga oldindan tayyorlab olgan najinkamizdan bir osh qoshiqdan solamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, xamirning bir chetini 3 burchak qilib kesib oldim. Ana shu kesib olgan burchagimizdan mana shunday qilib ko'rib turganingizdek buklab olamiz, qirg'og'ini yopishtirib olamiz. Mana najinkasi bilan birga endi 3 marta yoki 4 marta aylantirib xamirni o'rab olamiz. Mana najinka solib oldik. Xamirni kesilgan burchagini najinka ustidan buklab olamiz, qirg'og'ini yopishtirib olamiz. Ana endi najinkamiz bilan birga 3 marta yoki 4 marta aylantirib o'rab olamiz. Ortiqcha joyidan kesib chiqamiz. Mana shunday qilib tayyor. Mana qolgan xamir lentalariga yana najinka solib, pechenyalarimizni tayyorlab olamiz. Xohlasangiz, lentalarni 4 sm qalinlikda tayyorlasangiz, ichiga ozroq najinka solib, ko'proq pechenyalar tayyor bo'ladi. Menda mana shu masalliqdan 30 dona pechenya tayyor bo'ldi. Qolgan xamirlarimizni ham mana shunday qilib tayyorlab olamiz. Mana endi olib qolgan bitta tuxum sarig'imizga qoshiqni to'ldirmasdan bir osh qoshiqda smetana qo'shdim. Xohlasangiz sut yoki suv qo'shishingiz mumkin. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Pechenyalarimizni ustiga surtib chiqamiz. Bu arada duxovkamizni 180 gradusga yoqib qo'yamiz. Menda qora kunjut rangli kunjut ustiga kunjut sepib olamiz. Xohlasangiz sepmasligingiz mumkin, lekin kunjut bilan yanada mazali bo'lib tayyor bo'ladi. Qizib turgan duxovkada usti qizarguncha 30 minut davomida pishirib olamiz. Mana pechenyalarimiz pishdi, tayyor. Ёнгокли ёстикчаларимиз кўриб турганингизда ишиб, juda ham chiroyli bo'lib tayyor bo'lgan. Xamiri pisochni bo'lib, ham yumshoq, ham qarsildoq, og'izda o'qilinadigan bo'lib tayyor bo'lgan. Bayram dasturxonlari, yo'riqlar uchun ham juda ham qulay bo'lgan, barakali, osongina pechenye pishiriqlarimizdan. Agar xamirli lentalarni kichikroq kessangiz, ichiga ozroq najinka solib pishirsangiz, yanada barakali bo'lib tayyor bo'ladi. Ustiga tuxum sarig'i surtmasdan shundoq pishirib olib, shakar kukuniga botirib olsangiz ham bo'ladi. Qanday qulay bo'lsa, shundoq qilib tayyorlab olishingiz mumkin. Juda ham mazali bo'lgan, albatta tayyorlab ko'ring. Mana sindirib ko'rsatib beraman qanday bo'lganligini.
Ёнгокли Ёстикчалар yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang va kanalimizga a'zo bo'ling. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni ham unutmang. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.